Yaqinda soliqqa jarima qilishdi. Menga bir yaxshi insonlar счёт ga лавка qilib berishgan edi. Bir johil inson bor, ustimdan yozganidan keyin налоговый olib ketib, jinoyat sudi chaqirdi. Jinoyat sudiga chaqirgandan keyin nima ekan deb hayron bo'lsam, налог ka o'sha штраф ekan, 2 160 000 so'm. Man aytdim, jarimani to'la olmayman, manga qiyin desam ham, yo'q, qo'yishmadi, jarima qildirishdi. Keyin bir yaxshi inson menga uni to'lab olishga yordam berdi. Manda rasmlari bor, xohlasanglar, keyin sizlarga tashlab qo'yaman. Ha, ish qilib o'sha ustimdan bir inson yozganda, yomon inson o'sha лавка ni qo'yib buzganda, o'sha yerda yozibdiki, chek bermagan deb. Eski kitoblarda chek nima qiladi? Ha, kitob sotuvi uchun. Ha, chek bermagan deb yozibdi. Endi kitoblarimni olib ketishdi, berib yubordim kitoblardan. Shunaqa. И yaqinda ham boshqa insonlar yana haydashga tazyiq o'tkazishni boshlashdi. Yaqinda bir katta insonlar kelib, kechasi 1da, soat 1da kelib, kitoblarni agar olib ketmasang, man мусор mashina chaqirib, makulaturaga tashlab yuboraman deyishdi. Man olib Qaysi ketdim. tashkilot yoki qaysi tashkilot vakillari aytishgan? Shu hokimiyat vakillari, hokimiyatlar vakillari shunaqa qilib мусор ga tashlab yuboraman deyishdi. Man olib ketsanglar, olib ketaveringlar deyaverdim. Yaxshi bir inson, shu yerda shopir inson bor, aytibdi, nima qilasizlar, ro'za kunlari eski kitob bo'lsa, ko'p pul ishlab toparmidi deb aytgan ekan. Plastik karta ochishganida ilmimizni dushmanlari, manga eng katta qarshilik qilgan inson u, mayli, omadlarini bersin shu inson. Man orqa eshitdim, nima bu insonni chiqarasan, nima uchun deb u insonga tazyiq qilgan. Tazyiq qilgandan keyin plastik avtomatik yopilgan. Uni bilishadi fikrlagan insonlar, manga asosan qattiq anaqa qilingan. Endi man o'ylab ko'rsam, jadidlar bu jamiyatga kerak emasda, jadidlar kerak emas. Nima desangiz, jadidlar yo'q qilish kerak ularni. Masalan, insonlarga yaxshilikdan ko'ra yomonlik ko'proq yoqadi. Bir inson bor, mana shu bozorchada mani yo'q bo'lishimni xohlaydi, azaldan yo'q bo'lib. Man agar man bozorchada yo'q bo'lsam, hammani haydab yuborib yo'q qila olishim mumkinda. O'sha azaldan mani juda ko'p ustimdan yozadi. O'sha лавка mni qurib yuborib, buzib yuborishga sababchi bo'lgan inson ham. Keyin eng yomon qayg'uradigan narsam, o'sha buzib yuborishga sababchi bo'lgan o'zimizlarni yurtdoshimiz, o'zimizni vatandoshimiz shu kitobga qarshilik qilib, katta odamlarga telefon qilib, shu лавка mni buzdirib yubordi. Hatto bittasi harbiy inson, katta inson, harbiy inson. O'sha insonlar mana ketishimni xohlashadi, yo'q bo'lishimni. Yo'q bo'lib ket, shu kitoblaring bilan makulatura pakulatura yo'q bo'lib ket. Endi qamab qo'yishmoqchi bo'lishadiyu, qo'rqishyapti sal. Yaxshi ham bir hikmati bor har bir narsani. Internetga chiqqanim uchun sal qo'rqib turishadi. Nima deb o'ylaysiz, kitob sotuvi uchun bu turdagi jarimaga tortish qay darajada to'g'ri deb o'ylaysiz? Bu ahmoqlik deb o'ylayman. Bu prezidentimizni siyosatiga, davlatga qarshi insonlar hisoblayman. Nima uchun desa, mana masalan, kitob o'qilganga oyliklari oshib berilyapti. Masalan, qamoq jazosiga qamalgan insonga bitta kitob o'qiganga 3 kun срок kamaytirilyapti. Shu qonun chiqarishiga sababchi bo'lgan insonman man. Qayerda bo'lsa, birinchi bo'lib gapirardim. Ana shu. Endi bu kitobga qarshilik, bu siyosatga qarshilik hisoblanadi, davlatimizga qarshilik. Nima desangiz, kitob o'qimagan jamiyat rivojlanish bo'lmaydi. Jarimani hech to'lash ilojim yo'q edi. Sudda ham aytdim, man 200-300 mingdan ortiq jarima to'la olishim mumkin emas, iloji bo'lsa, shundoq qilinglar desam, yo'q, bizga farqi yo'q deb 2 160 000 so'm jarima solishdi. Mani ko'tarilishimga sababchi bo'lgan eng yaxshi inson, hurmat qilaman u insonni, oxirigacha turib beradilar. O'sha kuni chekka olib kelganda tasodifan kelib qoldilar, hech narsa uyushtirilmadi. O'sha jarimani man uchun to'lab berdilar Erkin Bozorov. Ulardan man butun umr minnatdorman, haligacha qo'llab turadilar.